Mana assalomu alaykum. Obunachilar, mana Bizga Qorali Hozir bilan yo'ldoshdan Mirzesa qishlog'iga keldik. Qorali ko'chatga ko'rdik o'zi Toshkentga. Hozir Amerikan shaftoldan oldim. Buni Bodamdan. Bodamlardan oldim. Suvga ali ekan ey. Suv ko'picha bermaydi ekan. Иранский deydilaringizmi? Shunday. Keyin buni Viagrama bir narsa Gentra deb jerdim men buni ko'chatlardi. Haligi Giant Red gilazlar. Gilazlar. Bularni eshitib, bulardan ham oldim. Bodam, zardali ham oldim. Ko'chat. Shunday. Hatto ekitib qo'yib qo'ysa zo'r bo'ladi-da bu bolalar. Bu eng dorilanmaydigan jeb iste'molga zo'r-da bu. Ximikatsiya bilmaydi uncha bularga. Shunday. Haqiqiy meva, yaxshi mevalar. Shunday. Chiroyli bog' bo'lsin, bog', charchamang. Rahmat. Xudo xohlasa, sotamiz. Pishgan vaqti 2 yildan keyin o'tib berasizlar. Xudo xohlasa. Beramiz sizlarga ham Nasib, bepul. Mayli, charchamangizlar. Mayli.